Lider, assalomu alaykum. Bugungi sanamiz 26-yil, hafta kunimiz yakshanba, 1-mart kuni. Soat bilan 10:00. Mana sizlar uchun Cobalt, ko'pchilik kommentariy yozib yuribsizlar, yangi bo'lsin deb. Midline MCM, Style MCM ni keltirib qo'ydik. Qora, oq jeka ranglari bor. Narx kimga qiziq bo'lsa, mana. Xo'sh, Midline qora 14 300, bonusiga полный benzin, polish qilib beramiz. И Style variantimiz ham mana. Bunga ham xuddi shu 13 300, bonusiga полный benzin, polish qilib beramiz. Mana bu tomonda ham 10-15 ga kelgan. Qora, oq jeka ranglari bor. Shunga sana bilan nomlaringizga счёт yozib beramiz. Notarius tekinga, bonusga. Barchalarni kutib qolamiz. Ko'pchilik bizni manzilda adashyapti mana. Buxoro shahridan kelishsa, aka ko'rasiz, mana shu 30 dan ham G'or kafening ro'parasida bo'ladi. Qorako'l tomondan kelishsa, birinchi kollej karta shunday 30 dan ham o'ng qo'lda joylashgan. Barchalarni kutib qolamiz. Bizga olib qo'yishni unutmang, kelaverasiz. Xo'sh, Cobalt bo'lsin, Midline bo'lsin, MCM bo'lsin, qora bo'lsin, kelishib sizlar uchun keltirib qo'ydik. Xo'sh, mana 0 пробег da bo'ladi. Shu sana bilan otlarga счёт yozib beramiz. 26-yil bo'ladi. Xo'p, qora full variantidan tan narxi 14 300. Oq, qora jeka ranglari bor. Shu sana bilan nomlarga счёт yozib beramiz. Yo'q, Midline emas, Style kerak degan shu mana Style ham sizlar uchun keltirib qo'ydik. Buni ham aytib o'taman, qora jeka ranglari bor, oq ranglari ham bor. Xo'p, mana tan narxi kimga qiziq bo'lsa 13 300, nomlarga счёт yozib beramiz. Bonusiga полный bak benzin, полик chol qilib beriladi. Shu narx ichiga. Kelaverasiz. Bo'lsin, yili yangiroq bo'lsin degan qaramiz shu mana navbatdagi sizlar uchun keltirib qo'ydik. 25 kelasi ham barcha nomlar bo'lgan. Biri Midline, biri Style. Tan narxi kimga qiziq bo'lsa 12 800, kreditga 2000 dollardan chiqadi. Tan narxi 11,5, kreditga 1000 dollardan chiqadi. Bizlar mana bugungi sanamiz 26-yil, hafta kunimiz yakshanba. Xo'sh, 1-mart sanasi. Xo'sh, Cobaltimiz 20 avtomat avtosalonimizga kirib keldi. Мягкий balon, полик чехол, barcha ishlari bo'lganda sana bor. Tan narxi 9900. Kreditga 1000 dollardan chiqadi. Navbatdagisi mana Lon Topar avtomashinasi 15-yilda bo'ladi, mexanika. Xo'sh, to'rtta мягкий balon, yaxshi полик чехол, metan gaz tayyor holda avtomashinamiz. Tan narxini ham chiroyli beramiz. 6200 ga kelib xarid qilib kelsa bo'ladi. 15-yil mexanika.